Joriy yilning 1-iyunidan 2-iyun kuniga o'tar kechasi aynan mana shu xonadonda 27 yoshli kelinchakning jasadi topildi. Rasmiylarning bergan ma'lumotiga ko'ra, kelinchak o'z joniga qasd qilgan bo'lishi mumkin, ammo uning yaqinlari bunga ishonmayapti. Xo'sh, haqiqatan marhuma o'z joniga qasd qilganmi yoki urib o'ldirilganmi? Biz bugun mana shu savollarga javob topish maqsadida holat yuzasidan jurnalistik surishtiruv o'tkazamiz. Ma'lum qilinishicha, Koson tumani Beshqo'tan mahallasida yashagan 1996-yilda tug'ilgan ayol 2-iyun kuni soat 1:30larda yashash uyi molxonasi ayvonidagi yog'ochga ruhiyatida o'zgarish bo'lganligi sababli arqon ip bilan o'zini o'z bo'yin sohasidan osib voqea joyida vafot etgan. Ammo uning yaqinlari ayol eri tomonidan urib o'ldirilgan degan gumonga bormoqda. Bir kun kelganda onajon dedi, kiyovingiz dedi, mani dedi, o'ldiraman deb aytdi dedi. Balam dedim, uchtagina bo'ling bor, unday qilmaydi dedi. Oy ona bilmayman, juda kiyovingiz mayda gap dedi. Men ishonmabman balamga. Keyin kiyovim o'z og'zim bilan aytdi. Yanga dedi, qizingiz dedi, unki mani hech kim izimdan kelmaydi. Tug'ilgan kunimga akam kelmadi. O'zimni o'zim olsaman deb dedi. Norvonga chiqib tushyapti dedim. Qizim dedim, sen shunday qilasan, onajon dedi. Kiyoviz aytyapti dedi. O'sha kulib qo'ydi. U qizimni olsaman deb o'z og'zim bilan aytgan ekan. Men bilmagan ekanman. Qizimni shunday vahshiylar deb o'ldirgan, o'ligini taqirlagan, darab doktorlarga olib borib, shunday sidarab kechasi bilan olib yurgan. Bizlar 3:30da xabar topdik. Balamni ko'ring, hamma yerini ko'rsa, shunday kallalari ishib, og'zlarini qizim bo'g'ib, vahshiylarcha o'ldirilgan. Marhumaning jasadini ko'rgan guvohlardan birining aytishicha, ayolning tanasida turli tan jarohatlari bo'lgan. Jasadni o'zim so'nggi manzilga jo'natdim. Uni bo'ynida qo'l izlari bo'g'ilgan, o'z ko'zim bilan ko'rdim, chunki bo'g'ilgan, orqa tomonlardan urilgan, orqasiga urilmam deb ko'karib ketgan, bir qattiqroq narsa bilan zarba yeganda, chunki ko'rinib turibdi. Uning nima san bo'ladi? Boshlari ezilgan, shunday o'zim ushlab ko'rdim, sochlari anoqa ekanimda, poklatganimda g'ijirdar, shunday qonlar oqayotgandi. Hech qanaqa unga osilgan narsa ko'rmadim. Osilgan ipni o'zingiz ham bilasiz qanday holatda turishini. Chunki qo'l iz, barmoq izlari ko'rinib turibdi. Bo'g'ilgan, u qattiq bo'g'ilgan. Lablari mana shu yer qo'llarimdan chiqqanmi endi? Izlar bor. Chunki o'zini osgan odam unday bo'lmaydi. Osgan odam faqat mana bo'yin kesilar, o'zingiz ham bilasiz. Chunki u bo'g'ilib, nima san bo'lar, qattiq xo'rlanganda. Biz holat yuzasidan gumon qilinayotgan ayolning turmush o'rtog'i bilan suhbatlashmoqchi bo'ldik, ammo tergov harakatlari davom etayotganligi tufayli undan izoh olishning imkoni bo'lmadi. Uning akasi bizga holat yuzasidan intervyu berdi. Kiyovda akasi bo'laman. Ukam telefon qildi, doktorda kelinimiz mazasi bo'lmadi. Doktorlarga olib keluvdim, ulgurmabsiz deb aytdi. So'g'in nima qilayman dedim. Uyga borayqan, olib boryapman uyga dedi. So'g'in uyga kelib menga telefon qildi. Qayntamni olib keling dedi. Eshitganmidingiz oilasida mojaro borligini? Boshqa masalada oilaviy ildaydan ham janjal o'zimiz bo'lgan. Holatga Respublika Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi rasmiy Telegram kanali orqali munosabat bildirdi. Unda aytilishicha, qo'mitaning hududiy bo'limlari tomonidan tegishli o'rganishlar olib borilmoqda. O'rganishlar natijasida marhuma oilasi notinch oilalar ro'yxatiga kiritilmagani, shu kunga qadar ularning oilasida janjal bo'lmaganligi, mahalla faollari o'rtasida muhokama qilinmaganligi ma'lum bo'lgan. Koson tumani prokuraturasining bizga ma'lum qilishicha, hozirda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom etmoqda. Marhumaning o'limi yuzasidan tibbiy ekspertiza tayinlangan. Dilshod Nabiyev Qashqadaryodan tayyorlandi.